Boshla, bo'ldi. كيف حالك؟ شكرا جزيلا. Burjlar Abaraba Dubay. Biz hozir Dubaydamiz. 1994-yil tug'ilganmiz. 2016-yil 18 sentyabr kuni Dubayda bolalar bilan dam olyapmiz. Havo gradusi +45. Biz ajoyib dam olyapmiz. Burj Al Xalifa. Bu bizani shayx Juda ham bo'ladi. Sovuq kun, sovuq. Dubaydan kun sovuq kun bo'lar ekan. Toshkentni shayxi, Toshkent охранник i, Toshkentni kashandasi. Hamma shu yerda, короче. Unaqa videoga Ular olish bilan shart tanishtiraman. emas. Albatta, juda ham xursandmiz Dubay kelganimizdan. Yana nima? Shu hozircha It ko'r. Soat 11:30 Dubayda. Hamma ko'cha bo'm-bo'sh, biz bu yoqda yuribmiz, do'ldirab Mana Shahzod degan bola shu Men mashina Kattaligin- oldim, oq Spark. Dubayda Spark sotar ekan Oq bolalar. Spark emas, oq Mercedes 222 S klass. Просто hazillashadi-da, kamtar bola, nima deysizlar? O, nima mashinasi? O, mana. 777 nomer. O, mana. 444 albatta. Mana Unutganim yo'q. Yo'q. Unutganim yo'q. Короче, Давай, mana shularni aytinglar, давай, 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 bolalar. Hammanglar birga, давай, bolalar. Mening yonimda. Bolalar chap tuxumi. Kamera bor. Bo'pti, давай, давай. Telegram chiqaman. Hop, yana nima? Biz qanaqa shuni aytmoqchimiz? Doim bo'lganmiz seni O'zbekiston. Telegram tarqatib olmang. Bo'pti, короче, uyga harakat. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Qaysi shularni aytsak bo'ladi? Так, to'xta. Telefon qilyapti, shoshilish kerak. Yangi bola yangi права olgan, pulga sotib olgan. Mana bugungi kun fayzli o'tdi, bo'ldi, bu yoqqa yig'ishtirib uyga Mana bu tanlilikdan bosqidan Yo'llarni qaranglar, oppoqligini qarang, oppoqligini qaranglar. Belida Soat necha bo'lib ketdi? Bo'pti. So'nggimiz yakunida Ko'rishguncha inshaalloh. Давайте, братан. Mani olmaysizlarmi? Mayli, mayli, to'xta, to'xta, to'xta. E, olib qo'yaman. Chiqasan. Bolalar, bu to'g'risini aytsam, bolalar adashdi. Bu Barselona o'zi, mana shu. Shu stadionida turibmiz mana, hozir mana shunaqa bo'lib ketdi. Просто ani kino bor edi-yu, "Назад будущее", o'shanga qaytib qoldik biz bu yoqqa. А так biza o'zi 1894-yil bolalarmiz. Bilsangiz. Mayli, mayli. Ha, albatta. Kelinglar, o'tiringlar, mana oshlar bor. Ha, mana bu Spark 443, 6100 dollar, 500 dollar оформление. Farruxon Xo'jayev. Albatta, hali mashinani доверие ga kirgani yo'q, ammo bolalar доверие da, o'g'il доверие da bo'lmasa, Oybek bor, esichu. Давайте. Xayrlashamiz. To'xtanglar, endi bitta bittadan mana Farruh siqilyapti. Oynangni ochib qo'y bitta, iltimos. Bitta videoga tushib berasan endi. Mayli. Mana bunaqa а так chiroq yoqib qo'ysang ham mayli edi. Bir bitta gapirib yubor endi nimadir. O'tiringlar. Aylantirib kelamiz. Masalan, nima sanga Ko'pchilikni aylantirib yuborgan bu bola, o'shaning uchun shunaqa deyapti bu. Mana bitta Shahzod siqilib turibdi endi. Bilmasdan endi bir pochka sigaret olib qo'yib, Furqatga berib qo'ydi adashib. Endi nima qilishni bilmayapti endi. Qachon bir pochka sigaret olib berarkin deb o'tiribdi. Прямой uzvunga tashlab, прямой to'larg'idan Bo'pti, ketasan. man videoga olib ketasan. Videoga Hali emas. pauza bo'lmadi. Ko'rib olinglar, dabba ke. Pauzani qo'y. O'tib ketdi jalab. Farruh. Ko'ringlar ke. Pauzani bosmadi hali. Bosmabsan-ku. Farruh ремень taqishni o'rganyapti. Mana ko'rib turibsizlar. Shahzod hali ham siqilishda, bir pochka sigaretni hali ham ola olmadi.